birinchi navbatda sotuv bo'limiga urg'u berish kerak. Nimaga? Sotuv bo'lib bo'lmasa moliyaning keragi yo'q. A moliya nima qilib beradi? Kelib tushgan pulgan narsani hisob-kitobini olib boradi. Ya'ni moliyada ikkita yo'nalish bor, buxgalteriya bor va moliya bor. Buxgalteriya o'tgan pullarning hisobini olib boradi, u tarix. A moliya kelajagini hal qilib beradi, ya'ni kelajakda keladigan pullaringizni hisob-kitobini yuradi. A lekin ikkalasini yuritish uchun bizga pul bo'lish kerak-ku. A pul bo'lmasa nimani yuritadi ular? Shuning uchun mening fikrimda eng birinchi navbatda bir-biriga bog'liq da pullar ko'p bo'lgan bilan agar uni moliyasiga qaramasak, u ham tanazzulga olib boradi. Pulni o'zi kelib turardi, tushumlar bor-u, sotuv nima ta'minlaydi? Tushumi ta'minlaydi. Tushumlar bor, lekin uni boshqarmayapmiz. Ya'ni to'g'ri taqsimotini to'g'ri qilmasak ham, u ham bizani inqirozga olib kelishi aniq. Lekin o'zi pul bo'lmasa, nimani boshqaramiz? O'shaning uchun men o'ylaymanki, birinchi sotuv sotuvni tashkil qilgandan keyin boyiga tizimli sotuv tashkil qilgandan keyin albatta moliyaga o'tishimiz shart. Hisob-kitobini yuritishimiz shart degan fikrdaman.